Narpay tumani ko'chalari bo'ylab nikoh to'yi marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlangan 7 nafar shovvozlar topildi. Va ayni paytda esa ularga nisbatan yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilyapti. Turganingizdek haydovchilarga nisbatan sodir etgan, ya'ni yo'l harakati qoidalarining 3-bandini buzganligi hamda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 129-moddasi 1-qismi bilan qonuniy tartibda haydovchilarga nisbatan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, hozirgi paytda ushbu haydovchilar bilan bu holatlar takroran sodir etilmasligi yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda transport vositasini boshqarish davomida haydovchilik madaniyatiga amal qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini so'rab qolamiz. Yoshingiz nechidan, aka? 65. O'zingiz shunaqa harakatlandingizmi? Yo'q. Kim haydagandi ular rol? O'zim haydaganman, lekin unaqa noto'g'ri harakat qilganmiz. Siz ham guruh-guruh bo'lib harakatlandingizmi? Ha, shunday. O'zi yoshingizga yarashadimi shu qilgan ishingiz? Yarashmaydi. Qo'shnilar iltimos qilib chiqdim-da. Avariyaga kepishga chiqish mumkin. Bunday qilmaymiz endi. Avvalgi to'ylarda ham shunaqa qilib yurarmidingiz? Yo'q, o'zi muncha ko'p to'yga chiqqan. Endi tajribangiz ko'pga o'xshatdi-da internetga chiqqan videodan. Yo'q, pistamiz. Mashina o'zi birinchi marta men chiqmasdi. Biz shunday bo'lib qoldi. Zaktimizga bir xizmat qilib bering dedi. Nasibimiz boshqa qilmayib takrorlaymiz. Mashinangiz orqasini ochib yurdingizmi? O'tib to'xtaganda olgan, senga nima bo'ldi? Jo'ram kelsa-da, jo'ram xizmat qilib ber, yordam qil deganga hadiga aytmanda. O'zi aksimman, chiqmaganman. Bu yerda bir 6 ta mashina bor edi. Yo, jiyan to'y bo'ladi. Shu aylansga chiqqandik. Jiyanlarni olib yurgan. Bir marta bo'ldi, qayta bo'lmaydi bu ishlar.